Tungi soat 2. Butun hovli qattiq uyquda, faqat bir xonaning darchasidan xiragina yorug'lik tushib turardi. Bu mening 55 yoshli beva qaynotamning xonasi edi. Men choy damlash uchun oshxonaga chiqqandim. Qaynotamning eshigi oldidan o'tayotib to'xtab qoldim. Ichkaridan past, ehtiyotkor, lekin ochiqchasiga ehtirosli bir inqillash ayol kishining ovozi eshitilardi. Yuragim qinidan chiqib ketay dedi. Bu ovoz menga juda tanish edi. Chunki bu ovoz eri chet elda deb aytiladigan 7 yildan beri yolg'iz yashayotgan katta ovsinimniki edi. Men qaltirab eshikka quloqimni tutdim. Assalomu alaykum, sirlari zax va qorong'i devorlar orasiga qamalib ketgan dardli azizlarim. Qalbining tubida tushuntirib bo'lmaydigan qo'rquvlari bor insonlar farrosh hikoyalari kanaliga xush kelibsiz. Bugun men sizga shu qadar dahshatli, shu qadar hayvoniy bir oilaviy sir haqida gapirib beramanki, buni eshitib o'z quloqlaringizga ishonmaysiz. Bu bir qizning qanday qilib do'zaxning qoq markaziga kelin bo'lib tushgani va inson qiyofasidagi maxluqlarning asl yuzini fosh qilgani haqidagi ochiq iqroridir. Qulayroq joylashib oling. Biz boshladik. Mening ismim Nargiza. 20 yoshimda Buxoroning ko'zga ko'ringan, hammaga o'ziga to'q, badavlat deb nom chiqargan bir oilasiga kelin bo'lib tushdim. Erimning ismi Sanjar. Biz aslida sevishib turmush qurgan edik. Ammo mening ota-onam bu to'yga avvaliga mutlaqo qarshi bo'lishgandi. Bu oilaning qandaydir sir-sinoati bor, odamlar ular haqida g'alati gaplar gapirishadi deb onam ko'p yig'lagandi. Sanjar esa menga ishoning, hammasi yaxshi bo'ladi deb hammamizni ko'ndirgan edi. Men ko'r edim. Haqiqiy ishq haqiqatan ham ko'r bo'larkan. Oilada qaynona yo'q edi, u ko'p yillar oldin vafot etgan ekan. Katta 3 qavatli hovlida qaynotam Murod aka, erim Sanjar va katta ovsinim Shahnoza opa yashardi. Shahnoza opaning eri, ya'ni Sanjarning akasi 7 yildan beri Rossiyada ekan. Lekin g'alati joyi shunda ediki, to'yimda ham, keyin ham men o'sha qaynagamni na rasmida ko'rdim, na bir marta qo'ng'iroq qilganini eshitdim. Butun uyda uning ismi umuman tilga olinmasdi. Go'yoki u inson hech qachon yashamagandek. Ammo eng g'alati va e'tiborimni tortgan narsa ovsinimning o'zini tutishi edi. Shahnoza opa 30 yoshlarda, juda chiroyli, qaddi-qomati kelishgan ayol edi. Erim chet elda deb yurgan ayol odatda o'zini yopiq tutadi, g'amgin bo'ladi. U esa aksincha edi. U uyda ham shunday qimmatbaho va ochiq kiyimlar kiyib yurardiki, ba'zan isib ketdim deb yubka xalatda aylanardi. Men undan uyalib ko'zimni olib qochardim. Lekin uyda mendan tashqari 2 ta erkak, qaynotam va erim borligini o'ylab, ba'zan g'alati bo'lib ketardim. U kim uchun bunchalar yasanadi? Erim Sanjar erta tongdan ishga ketib, yarim tunda qaytardi. Biz qarzlarimizni uzishimiz kerak edi. U juda ko'p ishlardi. Men uyning butun yumushlarini tugatib, kechalari uni kutib o'tirardim. Shunday tushunarsiz va yashirin qo'rquvga to'la kunlarning birida men birinchi marta o'sha voqeaga guvoh bo'ldim. Kechasi soat 10larda hovlidagi ishlarni tugatib, yotoqxonamga kirmoqchi edim. Qaynotamning xonasi birinchi qavatning oxirida, biroz pana joyda joylashgan edi. Men o'sha yerdan o'tayotib, ovsinim Shahnoza opani ko'rib qoldim. Uning egnida tizzasidan keladigan yubka, to'q qizil tungi libos bor edi. Qo'lida esa kichkina shisha idishda qandaydir moy yoki zaytun yog'i. U oyoq uchida yurib, hech kimga bildirmasdan qaynotamning xonasiga kirdi va eshikni ichkaridan qulflab oldi. Men joyimda qotib qoldim. Nimalar bo'lyapti o'zi? Qaynota va kelin. Yarim tunda qulflangan eshik ortida nima qilishi mumkin? Miyamda ming xil iflos, chidab bo'lmas xayollar aylanib ketdi. O'zimni ovutishga urindim. Balki qaynotamning oyog'i og'riyotgandir, massaj qilishga kirgandir deb o'yladim. Lekin nega bunday kiyimda? Nega eshikni qulflaydi? Men u yerdan tezda ketdim. 15-20 daqiqa o'tdi. Lekin u qaytib chiqmadi. Sanjar keldi. Men uning oldiga ovqat suzib keldim, choy damlab kirdim. Har safar oshxonaga chiqqanimda poylardim, qaynotamning xonasidagi chiroq o'chirilgan, lekin Shahnoza opa hamon o'z xonasiga qaytmagan edi.
U o'sha yerda qaynotamning qorong'i xonasida qolib ketgan edi. Bu voqea faqat bir marta emas, har kuni takrorlanadigan doimiy odatga aylandi. Men har kecha erimni kutib o'tirganimda, Shahnoza opaning o'sha qizil libosida, qo'lida moy bilan Murod akaning xonasiga kirib ketishini va tonggacha qaytib chiqmasligini kuzatib turardim. Mening vujudimni mudhish qo'rquv va qattiq irganish hissi qamrab ola boshladi. Bu uyda qandaydir hayvoniy, odamgarchilikka to'g'ri kelmaydigan ishlar bo'layotganini men butun tanam bilan sezib turardim. Bir kuni sabrim chidamadi. Dasturxon atrofida hammamiz choy ichib o'tirgandik. Murod aka menga qarab, "Xudo menga faqat bitta o'g'il berdi. O'sha ham kuni bilan ishda. Mana, hamma narsam faqat shuning uchun", dedi Sanjarga ishora qilib. Mening miyamga taq etib urildi. Bitta o'g'il. Axir Shahnoza opaning eri qaynagamchi. U o'gaymi? Men choy quyayotgan joyimda bexosdan, "Iya, dadajon, axir katta o'g'lingiz ham bor-ku, Rossiyada", deb yubordim. Murod akaning choyi tomog'iga tiqilib qoldi. U qattiq yo'talib yubordi. Sanjarning yuzi oppoq oqarib, menga shunday qattiq baqiraydiki. Shahnoza opa esa ko'zini olib qochib, tezda o'rnidan turib ketdi. Murod aka darhol o'zini o'nglab, "Ha, adashibman. Qariyb 7 yildan beri ko'rmaganimga esimdan ham chiqib ketibdi", deb yolg'ondan kulib qo'ydi. O'z bolasini esdan chiqaradimi odam? Bu yolg'on shunchalik ochiq-oydin ediki, men endi rostdan ham qo'rqib ketdim. O'sha oqshom Sanjarga bu haqida gap ochmoqchi bo'ldim. U kiyimlarini almashtirayotganda, "Sanjar aka, nega uyda hech kim akangiz haqida gapirmaydi? Umuman, ular bormi o'zi?" dedim. Sanjar menga qarab asabiylashdi. "Sening ishing nima? Ko'p savol beraverma. U akam uyning qori qoyi bo'lgan, ketgan, tamom. Boshqa bu mavzuni ochma", deb baqirib berdi. Lekin men ayol edim, mening shubhalarim meni tinch qo'ymasdi. Bir kuni ofsinim bilan hovlida yolg'iz qoldik. Men to'g'ridan-to'g'ri hujumga o'tdim. "Shahnoza opa, har kecha dadamning xonasida nima qilasiz? Nega eshikni qulflab olasiz?" dedim ko'zlariga tik qarab. Uning rangi o'chib ketdi. U qo'lidagi idishni tushirib yuboray dedi. Lekin tezda o'zini yig'ishtirib oldi. "Senga nima? Dadamning oyoqlari og'riydi. Men massaj qilib qo'yaman. Qulflab olishimning sababi sen yoki Sanjar bexosdan kirib qolib hijolat bo'lmanglar deymanda. O'zingcha har xil narsalarni o'ylama", dedi u ko'zini olib qochib. Lekin men bilardim, oyoq massaji tonggacha davom etmaydi. O'sha kundan keyin Shahnoza opa mendan qochadigan, men bilan gaplashmaydigan bo'lib qoldi. Va eng dahshatlisi, u ochiq kiyimlarini kiyishni to'xtatdi. U doim qalin, keng ko'ylaklar kiyib yuradigan bo'ldi. Oradan bir necha oy o'tdi. Bahor keldi. Bir kuni erta tongda hammomga kirish uchun kelsam, eshik qiya ochiq ekan. Ichkarida Shahnoza opa kiyimlarini almashtirayotgan edi. Men bexosdan qarab yubordim va muzlab qoldim. Uning qorni shunday kattalashgan ediki, uni faqat ko'r odam ko'rmasligi mumkin edi. U kamida 5 yoki 6 oylik homilador edi. Men nafas ololmay qoldim. 7 yildan beri eri yo'q ayol homiladormi? Men indamay orqaga tisarildim. O'sha kuni asablarim chidamay uni xonasiga qamab oldim. "Siz homiladorsiz. Buni qanday yashirmoqchisiz? Bu bola kimdan o'zi?" deb yig'lab yubordim. Shahnoza opa yig'lamadi. U sovuqqonlik bilan karavotga o'tirdi. Uning yuzida qandaydir charchoq, qandaydir qotib qolgan tuyg'ular bor edi. "Menga baqirma, Nargiza", dedi u sokin ohangda. "Sening soddaliging, sening farishtadek sofliging bu uyda o'tmaydi. Men senga bor haqiqatni aytaman. Bu uyda mening erim hech qachon bo'lmagan. U chet elda ham emas." Men esankirab qoldim. "Qanaqasiga? Unda siz kimsiz?" "Men 10 yil oldin bu uyga kelin bo'lib tushganman. Erim, ya'ni Murod akaning katta o'g'li og'ir kasal edi. U to'yimizdan 1 yil o'tib vafot etdi", dedi u ko'zini uzoqlarga qadab. Men beva qoldim. Ota-onam yo'q, yetimxonada o'sganman. Borar joyim yo'q edi. Murod aka meni ko'chaga haydamadi. Lekin
U buning evaziga mendan to'lov talab qildi. Mening quloqlarim g'uvillab ketdi. Qanday to'lov, dedim pichirlab. Shahnoza opa achchiq kulib qo'ydi. U meni o'zining yashirin xotiniga aylantirdi. Men bu yillari faqat uning xohishlari, uning iflos ehtiroslari uchun yashab keldim. Sanjar buni biladi. U otasining puliga, uyga ega bo'lish uchun hamma narsaga ko'z yumgan. Bu bola, bu qornimdagi bola sening qaynotangniki. Xonaning havosi go'yoki zaharli gazga aylangandek bo'ldi. Men bo'g'ilib qoldim. Demak, mening o'z erim, men ishongan, sevadigan insonim. U o'z akasining bevasini o'z otasi bilan yotishiga jimgina, boylik uchun qarab turgan iflos bir maxluq ekan. Bu uy, bu qasr haqiqiy iblislar yig'ilgan fohishaxonaning o'zginasi ekan. Men xonadan yugurib chiqib ketdim. Narsalarimni yig'ishtirishga ham kuchim yetmadi. Sumkamni oldim-u darvozadan yig'lab yugurib chiqib ketdim. Orqamga bir marta ham qaramadim. Men o'z ota-onamning yoniga keldim va hammasini aytib berdim. Ular shokda edi. Dadam o'sha zahoti ajrashishga ariza berishimni aytdi. Biz qochib qutulgan edik. Sanjar kelib yig'ladi, yolvordi. Meni kechir, men senga aytolmadim. Bu otamning ishlari, mening aloqam yo'q, deb qasamlar ichdi. Lekin men bilardim, sukut saqlash va bunga rozi bo'lish jinoyatning o'zi edi. U o'z otasining gunohiga sherik edi. Men u bilan abadiy ajrashdim. Eshitishimcha, Shahnoza opa o'g'il tuqqan. Murod aka uni hamma qarindoshlaridan yashirib, qandaydir uzoq hovliga ko'chirib yuboribdi. Ularning oilasi haqida shahar bo'ylab sharmandali gaplar tarqaldi. Men esa noldan o'zimning halol mehnatim bilan hayotimni qurdim. Hozir men erkinman. Meni qandaydir tilla qafaslar, pul va boyliklar emas, insonning qadri, uning vijdoni qiziqtiradi. Aziz opa-singillarim, ba'zan yaltirab turgan oltin eshiklar ortida toza do'zax yashiringan bo'ladi. Hayotda o'zingiz tushunmagan, sizga g'alati tuyulgan narsalarga ko'z yummang. Insonlarning pullari ularning qanchalar tuban, qanchalar chirigan qalbga ega ekanligini aslo yashira olmaydi. O'z iffatingizni, o'z vijdoningizni asrang. Hech qanday boylik sizning xotirjamligingiz va toza nomusingizga arzimaydi. Agar mening bu achchiq, ammo hayotiy iqrorim sizning yuragingizga yetib borgan bo'lsa, videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Izohlarda o'z fikrlaringizni, xulosalaringizni yozib qoldiring. Biz hammasini diqqat bilan o'qiymiz. Hayotda hech qachon aldanmang. Siz bilan Farrosh hikoyalari kanali bo'ldi. O'zingizni asrang. Xayr, omon bo'ling.